بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli ustozlar va qarindoshlar bugungi tafsir darsimiz Ali İmran surasi 158 oyatdan 166 oyatgacha Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون Yuqorida tilovat qilingan oyatlarning qisqacha tarjimasi. Agar sizlar o'lib ketsanglar, qanday holatda o'lib ketinglar yoki o'ltirilsanglar, sizlarning hammanglarning qaytadigan joyinglar yolg'iz Allohning tarafigadir. Mayli Allohning yo'lida urush maydonida o'lib ketinglar, jinonlarni pido qilib, shahid bo'lib o'lib ketinglar yoki o'zinglarning ko'panglar ustida o'lib ketinglar yoki turli hodisalar sababidan o'lib ketinglar, qanday holatda o'lsanglar, cho'qim yana oxiratda hammanglarning qaytadigan joyinglar yolg'iz bir Allohning tarafigadir. Alloh subhanahu va taolo sizlarni shu dunyoda qilgan qilmishinglar, amallaringlarga qarata jazo mukofotlaydi. Ey Allohning payg'ambari, Alloh subhanahu va taolo o'ziningki katta rahmati sababidan sening axloqingni nihoyat go'zal qildi. Sahobalaring bilan bo'lgan muomalaringni nihoyat go'zal qildi. So'zingni shirin, o'zingni muloyim, kamtar qildi. Farzand, sen qo'pol bo'lgan bo'lsang, qattiq gap qiladigan, sharkatlaring qo'pol va diling qattiq bo'lgan bo'lsa, albatta sahobalar sening atrofingdan tarab ketadi. Ularningki sening haqqingda o'tkazib qolgan kamchiliklari, xatoliklari bo'lsa, buni o'tib etgin. Allohdan ularga rahmat, mag'firat talab qilgin. O'zaro maslahat qilishga tegishli ishlar bo'lib qolsa, ularning fikr qarashlarini so'rab boqqin. Agar bir ishni qilish irodasiga kelgan bo'lsang, maslahat qilib bo'lgandan keyin bu ishni davomlashtir, ijro qil, Allohga tavakkul qilgin. Haqiqatan Allah subhanahu wa ta'ala o'ziga tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi, to'g'ri ishga muvaffaq qiladi va kuchlantiradi. Allah subhanahu wa ta'ala sizlarni o'zining yordami, g'albi nusrati bilan kuchlantirdi ekan, hech qanday bir kuch sizlarning ustinglardan g'olib kelinmaydi. Sizlarga qarshi butun dunyodagi insonlar birlashib kelgan taqdirdami, agar Allohning g'albi nusrati, yordami sizlar bilan bo'ladi ekan, bular hargizmi g'alba qilolmaydi. Agar Allah subhanahu wa ta'ala sizlarga g'alba, yordam berishni tark qilib, sizlarni o'zinglarga qo'yib qo'ysa, bu vaqtida Allohdan hech qanday bir kuch sizlarga g'alba nusrat ato qilishga qodir bo'lmaydi. G'alba nusrat bir Allohning qo'lidadir. Shuning uchun mu'minlar har qanday ishida Allohga tayinish kerak. Allohning g'ayriga tayinadi ekan, bu ishi fashal bo'ladi, mag'lubiyatga uchraydi, yutuq qozonolmaydi. Shunga har qanday ishda asosliq tayanchisi Alloh bo'lish kerak. Va ma kana linabiyyin an yaghulla va man yaghlul ya'ti bima ghalla يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Allah'ның peygamberlerden bo'lgan hech qanday bir peygamberninki Allah urushda g'alba nusrat ato qilib g'animatlarni to'plasa, g'animatlarga erishsa, bu hargiz bu narsaga xiyonat qilmaydi. Faqat Alloh subhanahu va taolo shu payg'ambarga xos qilgan narsani oladi, undan ortiq bir narsa olmaydi. Hamda sizlardan kimki g'animatdan bir narsani ilib oladi ekan, bosh qo'mondan olgan g'animatlarni har bir urush qatnashgan kishilarningki amaliy harakati yoki oladigan o'lchimi bo'yicha buni taqsim qilishdan ilgari g'animatdan bir narsani yoshirun yoki ko'masda ilib olib qolsanglar, har qanday odam ilib
olsa, qiyomat kuni shu xaloyiqlarning oldida rasvolik bilan azoblanadi. Ya'ni bu odam dunyoda bosh qo'mondonning xabari yo'q yoki boshqa kishilar ko'masda ilvagan narsani umum xaloyiqning oldida bo'yniga otib ilib keladi qiyomat maydonida. Ondan keyin har bir insonga Alloh subhanahu va taolo shu dunyoda kasb etgan narsaga tegishli jazo mukofot beradi. Kamaytilmaydi ularning qilgan amallariga beriladigan jazo bo'lsin, mukofot bo'lsin. Ular yomon amallari ziyoda bo'lib ketadigan yoki yaxshi amallari kamayib qoladigan mandaq bir zulm uchraydigan ish bo'lmaydi. Ya'ni ularning yomon amallari qanchalik bo'lgan bo'lsa shu bo'yicha, yaxshi amallari qanchalik bo'lgan bo'lsa shu bo'yicha bo'ladi. Yomonlikqa oshirib o'tilmaydi, yaxshilikqa kamaytirib o'tilmaydi. Allohning huzurida, ya'ni Allohga iymon etgan, yaxshi amalni qilgan, Allohning roziligiga erishish uchun to'g'ri yo'lga ergashgan, dinda mustahkam turgan kishilar bilan Allohga kofir bo'lgan, nachar yomon amallarni qilgan, ondan keyin Allohdan bo'lgan g'azab bilan qaytgan, oxirgi boradigan joyi jahannam bo'lgan bunday kishilar hargiz barobar bo'lmaydi. Chunki jahannam ularningki boradigan joyi nima degan yomon joy? Allohga iymon etgan mu'minlar bilan Alloh kofir bo'lgan badbaxtlar dunyodami, oxiratdami hargiz barobar bo'lolmaydi. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. Ularninki dunyo oxiratdagi o'rni farqli bo'ladi. Alloh ularning qilayotgan ishlarini ko'rib turguchidir. Ularning ishlaridan hech qanday bir narsa Allohga maxfiy qolmaydi. Alloh har birini, kofirni, musulmonni, mu'minni, har bir insonni o'zining qilgan amali bo'yicha jazo mukofotlaydi. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga ko'p ne'matlarni, in'omlarni ato qildi. Ularga ko'p yaxshilik qildi. Allohning mu'minlarga ato qilgan ne'matlari, yaxshiligining jumlasidan Alloh subhanahu va taolo ularning o'z millatidan bo'lgan bir kishini payg'ambar qilib avatdi. Alloh avatgan payg'ambar ularga Allohning kitobi bo'lgan Qur'oni Karimni o'qirdi va Qur'oni Karimning ahkomlarini bayon qildi. Ularni shirkdan, nifoqdan, nachar axloqdan, jahiliyatningki ishpoliyat, nachar ishlarning hammasidan pokizlaydi. Moddiy, ma'naviy tarafdan ularni poklaydi. Ularga Qur'on, sunnatni ta'lim berdi. Ular mushu payg'ambar avatilishdan ilgari to'g'ri yo'l va hidoyatni bilmaydigan, uchuq ozg'unlik, jaholatning ichida yashaydi. Ey mu'minlar, sizlarga Uhud kunisi mag'lub bo'lgan vaqtida, musibat yetgan vaqtida, ya'ni sizlardan o'ltirilganlar o'ltirildi, jarohatlanganlar jarohatlandi. Sizlarmi asli Badr urushida mushriklarni jarohatlantirgan, ulardan 70 odamni o'tirib, 70 odamni asir olgandinglar. Hamda Uhud kunisi sizlarga mag'lubiyat yetgan vaqtida sizlar deb qoldinglar. Bu mag'lubiyat bizga nereden keldi? Biz haqiqiy Allohga ishonadigan mu'minlardan tursak, nim deb biz mag'lub bo'ldik. Bizning aramizda Allohning payg'ambari tursa, nim deb biz g'alaba nusratga erishmadik deb qoldinglar. Ey Allohning payg'ambari, ularga esla, sizlarga yetgan ashu musibat, mag'lubiyat sizlarningki o'zaro talash tortish qilganliginglar va payg'ambar alayhisolamning buyrug'iga osiylik qilganliginglarning sababidan bo'ldi. O'qchilar qismi o'zining o'rnida mustahkam turmay, o'rinni tashlab qo'yib, qo'mondonning buyrug'iga bo'ysunmay, g'animat yig'ish uchun pastga tushib ketganlik shu sababdan sizlarga musibat yetdi. Haqiqatan Alloh subhanahu va taolo hamma narsaga qodirdir. Alloh subhanahu va taolo o'zining bandalaridan xohlagan kishiga g'alaba nusrat ato qiladi, xohlagan kishini xor qiladi. Yuqorida o'qilgan oyatlardan ilinadigan foydalar g'alaba nusrat bo'lsa, hammadan kuchli bo'lgan, hammadan g'olib bo'lguchi Allohning tarafidan bo'ladi. Allohning hidoyatiga ergashgan, to'g'ri yo'lda bo'lgan, Allohning payg'ambariga ishongan, yaxshi amallarni qilgan mu'minlar bilan haqiqatdan yuz o'rgan, dinni qabul qilmagan, Allohning dinini inkor qilgan bu kofirlarning dunyodagi holimi o'xshash bo'lmaydi. Shuningdek, oxiratga erishadigan mukofot darajasi o'xshash bo'lmagandek, dunyodagi ahvolimi o'xshash bo'lmaydi. Har qanday bir insonga yetgan balo, musibat, mehnat, qiyinchilik bu nimadan desa, shu insonningki xatoligi, ba'zi bir gunohlari sababidan bo'ladi. Ba'zi vaqtda bu
bu musibat, jafo, mushaqqatlar Alloh tarafdan bo'lgan bir sinoq bilan bo'ladi. Bu orqali shu bandaninki darajasini ustun ko'tarish, xatoliklarni paklash, dunyodan pak holatda ilib ketish uchun Alloh shunday sinaydi. Alloh subhanahu va taolo bandalarning xatoliklarini kechirim qilguchidir va ularning nurg'un xato ishlarini, gunohlarini afv qilib o'tguchidir. Alloh subhanahu va taolo hammamizni dunyodan xatolikdan xoli holatda pak-pokiza ketishga muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.